Saodat asri qissalari 3-kitob. Makka. Abu Sufyon Badr uchun to musulmonlardan intiqom olmaguncha xushbo'y sevmaslik va xotin bilan yotmaslik to'g'risidagi qasamida davom etardi. Badrda asir tushgan o'g'li Hanzalani yo'lini topib fidya to'lamasdan qutqardi. Ya'ni Makkaga umra ziyoratiga kelgan bir keksa musulmonni ushlab hibs etdi. Va to o'g'li kelmagunicha uni qamoqda tutib turishni bildirib, masalani shu tariqa hal etdi. Qani endi ushoqcha bo'lsa ham intiqom olishning yo'li topilsaydi. Hech bo'lmasa Badrdan beri davom etib kelayotgan bekorchi hayotiga chek qo'yishni istardi. Keyin shu dardda yurganlardan 200 nafarlik bir kuch to'pladi-da Madina sari yo'l oldi. Orada 3 milcha masofa qolganida qo'nishdi. Abu Sufyon sheriklarini o'sha yerga qo'yib, yolg'iz o'zi Madinaga jo'nadi. Bani Nazir yahudiylariga keldi. Salom ibn Mishkamning uyida mehmon bo'ldi. Unga izzat-ikrom ko'rsatdilar, hamdard edilar. Umumiy dushmanlari xususida gaplashishdi. Abu Sufyon janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Madinadagi holatlari haqida ma'lumot oldi. Bu ma'lumotlar ham uning aftini burishtirdi. Ham yonayotgan yuragiga suv sepdi. Bir tomondan Hazrat Rasululloh Madinada tobora kuchayib borayotganlarini, islom dini yoyilganini eshitib, g'ami va andishasi yanada ortgan bo'lsa, bunga muqobil hamon yahudiylarga ta'sir etisha olmaganini, oradagi dushmanlik har kuni bir odimdan ortib borayotganini bilib, ozmi ko'pmi faxrlik tuydi. Zotan yahudiylarning qalblari ham islomiyat bilan isinib qolishidan va bugungi holida ham mag'lub etolmagan dushmanining katta-katta kuchga ega bo'lib olishidan qo'rqardi. Shu kecha sheriklarining oldiga qaytdi. Tongda bir necha kishini Urayz degan joyga yubordi. Ular kelib, atrofi devorlari bilan o'ralgan bir xurmozorga o't qo'yib yuborishdi. Bog' egasi va o'sha yerdagi kishini o'ldirishdi. So'ngra tez Abu Sufyonning yoniga qaytishdi. Ortiq bu yerda bir soniya ham qolishning imkoni yo'q edi. Intiqom olindi hisob. Darhol harakat amrini berdi, xabar yetib borsa orqalaridan tushilishi aniq edi. Ayni onda ortlaridan hech kim quvlamayotgan bo'lsa ham yashin tezligida qochib qolishdi. Nabiylar sarvari sallallohu alayhi va sallam janobimiz voqeadan xabardor bo'lgan zahotlari Abu Lubobaning Madinaga vakil etib qoldirib, yon atrofidagi bor odam bilan izga tushdilar. Lekin Abu Sufyon anchagina yo'l bosib qo'ygan edi. O'y fikri madinaliklar yetib olmasidan burun tezroq haram hududiga kirib olish edi. Taqib etuvchilar jadal kelisharkan bir joyda kimdir hayrat to'la ovozda "Anavi qopga qaranglar!" deb yubordi. Yo'l chetidagi qop ularga g'aroyib ko'rindi. Otdan tushib, ochib ko'rishdi. Ichida qovurilgan un bor edi. Bunaqa unni sevik deyishardi. "Qo'yinglar uni, ishimizni qilaylik." Taqib davom etdi. Sal yurganlardan keyin ikkinchi, so'ng uchinchi qoplarga duch kelishdi. Masala anglashildi. Abu Sufyon tuyalar tezroq yursin deb yemakka hozirlangan seviklarini yo'llarga tashlab ketgan ekan. Ular yana bir maqsadi orqadan kelayotganlarni bir muncha muddat qoplar bilan ovora qilishni va o'zlari yanada uzoqlashib olishni ko'zlashgan ko'rinadi. Qarqaratul qudurgacha ta'qib etib borishdi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam to'xtashga amr berdilar.
yetolmagan bo'lsa ham, ammo lekin ularni xo'p qo'rqitishgani aniq edi. Qaytishda ta'qibchilardan biri: "Ey Allohning payg'ambari, bu yurishimiz biz uchun g'azot o'rniga o'tadimi? Bundan ajr va mukofot olamizmi?" deb so'rab qoldi. "Ha," deb marhamat qildilar Rasul akram sallallohu alayhi va sallam. Hech bir to'qnashuvsiz kechgan bu ta'qib yo'lda yotgan unlar nomi bilan Sevik g'azoti deb ataldi. Ubay ibn Ka'b ashoblar orasida Qur'onni eng yaxshi biladiganlardan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam hazratlarining taqdirlashlariga sazovor bo'lgan, Qur'on o'rganmoqchi bo'lganlar ustun qo'yishlari lozim sanalgan 4 kishilardan biri sifatida ko'rsatilgan edi. Qolgan 3 do'sti Abdulloh ibn Mas'ud, Muoz ibn Jabal va Abu Huzayfaning ozod etilgan quli Salim edilar. Ubay bir kuni masjidda yolg'iz o'zi Alloh rizosi uchun namoz o'qimoqda edi. Chaqirib qolishdi: "Ey Ubay ibn Ka'b, u paytlarda hali namozda o'ng solga qarash ayb sanalmas edi. Muhim ehtiyoj yuzaga kelsa, ba'zan namozda gaplashar, hatto salom berilsa, alik olishar edi. Ubay o'zi juda yaxshi taniydigan, hurmat tuyadigan bu ovoz egasiga qayrilib qaradi, ammo namozini buzmadi. Tugatib o'rnidan turdi va ehtirom ila yollariga bordi. "Amringizga muntazirman, ey Allohning rasuli. Birinchi chaqirig'imni eshitmadingmi?" "Eshitdim, ey Allohning payg'ambari, lekin namoz o'qiyotgan edim." "Ey iymon keltirganlar, Alloh va Rasuli sizni sizga hayot beradigan narsalarga chorlaganida ularga ijobat qiling. Anfol surasining 134-oyatini sen bilmaysanmi, ey Ka'b?" "Bilaman, yo Rasululloh, ikkinchi bunday xatoga yo'l qo'ymayman. Namoz o'qiyotgan bo'lsa ham, agar Sarvar anbiyo chorlab qolsalar, kechiktirmasdan itoat etish lozimligini Ubay shu tariqa o'rganib oldi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlari uning namoz o'qiyotganlarini bila turib chaqirdilarmi? Bunda buyuk bir hikmat borligini u o'ylashi lozim edi. Chunki Alloh taolo nomidan namozga buyurgan va eng buyuk ibodat namoz ekanini ta'lim bergan janobimiz o'zlari yaxshi ko'rgan bir do'stlarini bekordan bekorga chaqirmasdilar axir. Qur'onning eng buyuk surasini bu masjiddan chiqmasdan senga o'rgatishimni xohlarmiding?" dedilar Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi va sallam. "Albatta, yo Rasululloh." Janobimiz Ubayning qo'lidan tutdilar, suhbatlashib masjid eshigi sari boshladilar. Ubay bunday baxtli onning uzoq davom etishini orzu qilganidan odimlarni yanada sekinlatgisi kelardi. Fahri koinot sallallohu alayhi va sallam esa go'yo takliflarini unutganday edilar. Ubay qarasa, masjiddan chiqib ketib qolishadi. Eshikning yonginasiga kelganlarida nozik bir harakat ila Sultoni Anbiyoni to'xtatdi. "Masjiddan chiqmasdan Qur'onning eng buyuk surasini o'rgatishni va'da qilgan edingiz, ey Allohning rasuli." Nurli yuzda bir paytda ham mayin tabassum, ham taqdirlash alomatlari zohir bo'ldi. "Namozda nimani o'qiysan?" "Fotiha surasini o'qiyman, ey Allohning payg'ambari." "Qur'onning eng buyuk surasi shudir, ey Ubay. Alloh taolo bu sura kabi shonli bir surani Zaburda ham, Tavrotda ham, Injilda ham, hatto Qur'onda ham nozil etgan emasdir. U har namozda takrorlanishi lozim bo'lgan eng ahamiyatli suradir." Ubayning xursandchiligini hech bir narsa bilan o'lchab bo'lmasdi.
Nabiylar Sarvar sallallohu alayhi va sallamning qo'llarini tutib, yerda yuryaptilarmi yo ko'kda uchyaptilarmi? Bilmas darajada ustun bir ma'naviy quvonch, qoniqish va lazzat tuygan, xuddi jannat bog'larida kezayotgandek his etar edi o'zini. Qur'on ichida eng qiymatli sura Fotiha surasi ekanining haqiqati anglatilgani bir shodlik bo'lsa, uni ana shu Qur'onning tablig'iga ma'mur Rasuli Karim sallallohu alayhi va sallam yetkizganlari Ubay uchun qo'sha shodlik edi. Bundan buyon Ubay namozlarida bu surani o'qiyotganida va yo Rasuli Kibriyo janobimizning og'izlaridan eshitayotganida o'zini ayrcha bir xotiraning ostonalarida ko'rajak va doim o'sha onning xayolla mast bo'lajak edi.